Kalp bo'lishi mumkin emas. G'ala Madrid. Keyingi raqsimiz talpada qolgan urg'ochi kiyik raqsi, tushunarlimi? Oyoq mana bunday, qani, orqani chiqaramiz, ketdik birga. Hop. Hop. Bitta hayajonlanmasdan bosaveramiz. Ye, dada, keling. Bular kim? Bular mani yangi komandam. Bolalar, odamlar, tanishamiz. Ha, bu nima qiliq bu? Tuyog'i yesha tayyorlanayapti bular. Shogirdlarni man uraman, bachangizni o'zingiz uring. Yo, bacham siz. Man bular uri yangilikda bular. Mana qaranglar, urib ana sherma keltirdingizlar ikkovlaringiz. Qarab o'tiringlar, endi buvim olib kelaman, hozir ko'rasizlar. Hamsoya. To'xtang. Ha? Nega urasan, Mirza Terak? O'tir, o'tir, Ismat. Ona bilan ham o'tirib gaplashamiz, ha, Ismat. Kim bu? Mana qarang, bu hamsoyamiz ana shu yomon tepadi mani. O'zi gaplashing. Ismat? Hamsoyangni men ham ursam maylimi? Ibi mo'ylovingga u bitishgur, nega tepasan biron bolasi? Tug'ishib qo'yurmiding? Man tonimadingizmi? Bacha paytim siznikidan sut olib ketaydim. Ah, sanga sut bergan sigirimda yelini chirasan. Nega urasan bolani? Ayt, ayt, Ismatjon, ayt, ayt. Beqiliq o'ynaydi, diskotekalarda. Shunga. Bitta ko'rsat o'zing. Ko'rsat. Ana, ana. Ana, ko'ryapsizmi uni? Ko'ryapsizmi? Ana shunday o'ynaydi-da. Nimasi yomon? Nimasi yomon, Ismat? Zo'r o'ynayapti. Yaxshi-ku. Yaxshi-ku. O'zing qanday o'ynagansan? O'zing qanday o'ynagansan? Sanga shunday o'ynash yoqyaptimi? Ha, o'zim yo'q. O'yna bolam. O'ynayveraymi? O'yna. Sal nima o'tiribsan? Tur o'yna. Tur. Dada, tanishing yangi keliningiz. Bacham siz. Shu ko'chada ko'rganingiz olib kelyapsizmi nimadan? Yo'q, dada, buni yaxshi ko'raman, buni sevib qolganman. Yaxshi ko'rasiz? Hı? Diskotekami nimaki bu? Avva dada, keliningiz diskotekada ishlaydi. Man senga hozir dehqonchasiga tushuntiraman bacham, qara. Darvozani oldiga gul ekdik. Shuni uytan ham sug'oryapti, qaytan ham sug'oryapti. Nima bo'ladi? Savob bo'ladi, dada u. Savob bo'ladi? Ha. Man san shu uchun katta qildimmi? Yo'q, man san shular uchun katta qildim man san. Dada, bir marta to'g'ri tushuning. Qo'yver mani. Mani qaytib dada dema. Dada. Sandagi o'g'lim yo'q mani. Bunday demang. Dada dema deyapman. Dema dada. Urib o'ldiraman dada. Yaxshi ko'raman, dada. Yaxshi ko'rishiga ishim yo'q, man dada demaman. Umuman dada dema. Ha, Ismat aka, kechiring, ha, bir marta. Ey, yetmadi. Qayerga ketyapsan? Dada, men muxlislarim kutibdi. Qanaqa muxlis? Bugun yakkaxon konsertim bor, o'ta muhim, bormasam bo'lmaydi. Rostdan. Ha? Bo'lmasa bacham bitta duo qilay. El yurt oldida yuzing yorug' bo'lsin. Muxlislaring oldida boshing yerga qaramasin. Amin. Alloh. Sog' bo'ling. Bor bacham. Bor. Bor bacham. Hamsiya! Hamsiya! Nima? Gapiring. Bachangiz diskotekada o'ynab o'tiribdi. Ha? Diskoteka. Yuring, yuring. Turchi. Shumi yakkaxon konsert, ha? Shumi? Hay dada, ishim bu mani. Qanaqa ish bu diskotekada o'ynash ishmi? Ha? Tushunma. Siz ham ko'rt bezor etdingiz agar, boku. Hamsoya, Makkada zo'r ekan. Din bo'lish shashligisi va yeysizmi? Shu paytda nimaga kerak hozir, ha? Dada, mana qarang, siz tushunmayapsiz положение ni. Bu yerda hozir bitta bacha bilan men bellashib o'tirman. Yutsam agar 50 ming dollar beradi menga. 50 ming? Ha. Jiyan, asani beqiliq qiliqlaring dadangdan etar ekanda. Dadang ham Makka o'ynagan. Ana shu sabzini patinkam ichiga tashlab keting. Menga qara. O'g'limga uylanasi kelyapti. Sharoiting bo'lsa o'g'limga uylantirib, bo'lmasa o'zini bir ish etadi. Ehtiyot bo'l. Ko'ryapsan videoni? Ana shunday hozir Aziz eshitdi, men rekordini yangilayman. San mo'nzang tortaman. Bo'ladimi? Bo'ladi, давай. Bor, mashinangni olib chiq, tez bo'l. Tayyormisan, Jura? Tayyor. Давай. Qoch. Ya. Nima qilyapsan? Ey! Ey! Nima qilyapsan? O, Aziz estetikdagi mashina tortmoqchidim. Yech buni, u yer. Ana shu ip bilan Aziz Estet rekordini yangilamoqchi bu. Sani o'g'ling endi xavfli truklar qilib boshladi. Menga qara, o'tkir tig'li hayot uchun xavfli narsalaring bo'lsa, o'g'ling qo'liga tushmasin. O'zini bir ish qilishi mumkin. Tushundingmi? Yip, yip, yip. To'xta, to'xta bacham, to'xta, to'xta. Daraxt qirqonma. Ey, onang yangi. Ali, hamsiya, erta manikiga to'ya. Xotin, nimang ochgan soling? Nima? Tushunmadim. Nima deyiladi ana bu? Xalta deyiladi. Ha, ana shuni och, man musorlarni solay. Ko'nglimga tegdi nimalar gapirib. Ö, hamsiya. Ha. Ha, bu daraxt hosilancha nima mosiling? Nimaga osiling? Nima bu uyda, nima? Shunga osiling deyman. Turnik, turnik, turnik deyaptilar. Ha, turnik, turnik bu uyda. Telpagim daraxtga ilib qolgan, shuni olaman. Bacham, Ha, ha dada. Tualetda nima qolmagan uy topki? Hozir. Uf, onangimga. Bacham, men bu terazani tualetda nima qilaman? Ha? Aytmadingiz-ku dada nimaligini. Tualetda nima bo'lmasligi mumkin? Ha? Ha, bo'ldi, tushundim. Bor onang ayt, onang olib kelsin. Ha. Sen umuman tushunmaysan gapni. Uf. Hozir men bu televizor bilan kino ko'raymi tualetda, nima qilay? Ha, nimaligini aytmayapsiz-ku. Nima kerak sizga? Nima, tualetda nima bo'lmasligi mumkin? Ha, men tushundim dada. Nima ekan? Tushundim. Hozir olib kelaman. Bering. Ha, bu emas, hozir. Mayli dada. Ah! Nima sallaman, издеваться qilyapsanlarmi? Aha, yo'q, bunday qilish Ha? kerak deb o'ylab. Yo'qol, yo'qol, ko'zimga ko'rinma. Qaytib tualetga kirmayman.